Bugun mehnat qilib, pul topaman degan inson borki, mavjud imtiyoz va imkoniyatlardan unumli foydalanib, ro'zg'orini tebratmoqda. Boshqalarga ham nafa tegyapti. Baliqchilik ham aynan shunday serdaromad sohalardan. Ayni paytda qishloq xo'jaligining ushbu tarmog'ida yoshlar anchagina faol. Galdagi lavhada Oqqo'rg'on tumanilik ana shunday yosh tadbirkor faoliyati haqida so'z boradi. Aka-uka ishbilarmonlar 10 gektar maydonda tashkil etgan baliqchilik ko'lida boqilayotgan baliqlar ichki bozorlar hamda hudud aholisini baliq mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini qondirmoqda. Natija ham yomon emas. 5 ming dona tasallubni boshlaganmiz. Keyin sekin-sekin daromad orqali kengaytirganmiz. Hozirgi kunda nechta ko'l bor mana shunaqa? Hozirgi kunda bunaqa kattaligida bitta, 2 gektardan 2ta, keyin yarim gektardan 2ta ko'limiz bor. Endi asalarichilikka qo'l urdik hozir. Davlat tomonidan berilayotgan imtiyozli kreditdan 33 million kredit oldim. Shu kreditga 25 ta quti asalar oldim. Jami o'zimniki bilan 31 ta oila bo'ldi. Asal 60 yil, 40 yilgacha turadi. Asal turgan sari kuchayaveradi. Asalni shifosi kuchli bo'ladi. Bu kabi tadbirkorlik qilayotgan hamyurtlarimiz nafaqat o'zlari, qolaversa hudud aholisining ham daromadini yaxshilayapti.